Smartfon olish uchun millionlab pul kerak deb o'ylayapsizmi? Aslida 72 ming so'mdan olsangiz bo'ladi. Masalan, Redmi A5, Redmi Note 14 oyiga 142 ming so'mdan, Redmi Note 15 oyiga 173 ming so'mdan, Xiaomi 15T oyiga 447 ming so'mdan, yangi Xiaomi 17 oyiga 865 ming so'mdan, 17 Ultraga esa 1 million 276 ming so'm. Ular uchun sovg'a Xiaomi'dan havo tozalagich. 5-dan 10 martgacha maxsus aksiya ham bor. Redmi 15 xarid qilsangiz, sizga sovg'a Xiaomi'dan gift box. Redmi 15 Pro Plus ga Xiaomi'dan quloqchin. Redmi 15C ga Xiaomi'dan кружка. Redmi Note 15 ga sovg'asi shopper. 3 million so'mdan yuqori xarid qilsangiz, Xiaomi Smart Band 9 aktiv soati. Birinchi kelgan 35 ta mijozga hayitgancha Compass filialida 8 mart kuni birinchi kelib smartfon xarid qilgan ayol kishiga Redmi Watch 5 aktiv soati. Muddatli to'lov rasmiylashtirish juda oson. Sizga faqat plastik karta bilan pasport kerak bo'ladi. Xiaomi Store O'zbekistondagi rasmiy tarmog'i. Shoshilib qoling. Sovg'alar miqdori cheklangan. Xiaomi.